Assalomu alaykum. Defining'ga oid bo'lgan darsimiz davom etadi. Defining'ga oid bo'lgan darslarimizda, klassga oid bo'lgan darslarimizda adashmasam takomillashtiramiz degan edim. Biz define'ni oddiy ko'rinishini yozgan edik, eslingizda bo'lsa. Bu def metodini, ya'ni Python'da funksiya deyiladi, Ruby'da method, ya'ni def metodi deyiladi. Mana bunday ko'rinishda edi. Natija chiqarganimizda ham, masalan, buni bio deb chaqirgan paytimizda ham natija mana bu chiqardi. Endi chap tarafdagi kodimizni ko'rib turibsizlar, o'zgaruvchilari bilan, argumentlari bilan turibdi. Shuni hozir metodda qanaqa kompaktniroq qilib yozishni o'rgataman. Shunaqa bo'lsa boshladik. Def biografiya va yoniga o'zbekchada yozsam yaxshiroq bo'ladi. Yozing. Yozamiz. Puts. E'tibor beringlar, yozingga e'tibor berib turinglar. Yaxshilab qaranglar. Hop, kiriting. 2 nuqta. Hop, qoldi. Gets and. Bizi bio metodimiz tayyor. Endi buni chap tarafdagiga qarab turinglar, chap tarafdagi panel nimaga? Xuddi shuni hozir yozib chiqamiz. Qanaqa ishlashini ko'rib olasizlar. Birinchi bo'lib ism edi, chap tarafda ism turibdi va bio metodini chaqiraman. E'tibor bergan bo'lsalaring, define o'sha class OOP darslarimizda metodni chaqirgan paytimizda metodni ismini yozamiz va ichidagi natija ochirid bilan chiqib keladi. Birinchi ustidagi, keyin ikkinchi shunaqa qilib pastga qarab ketadi. Hozir bitta menda mana ism orqali ism qilib bio metodini chaqirdik. Chaqirganimizda tepadagi nima kelib chiqadi? Hozir men tushuntiraman. Yo ismingizmidi? E'tibor beringlar. Ismingizni bu ismingizni qaytdan kelib chiqibdi hozir mana shu. Mana u narsa. Yozing bor-ku, men hozir yozinglar deyapman. Mana u narsa o'zgaruvchi ba'zida argument ham deydi. O'zgaruvchi deyman. Mana shu, mana u narsa. Tushunarlimi? Shu mana u narsa. Hozir programmani ishga tushirib ko'raman. Ruby define ismingizni kiriting. Tushunarli bo'ldim. Demak, aslida oddiy holatida ko'rganlaringda manetgacha edi, bu yo'q edi. Hozir men mana uni getsni baqit qilib qo'ydim va manetda xohlagan nimamni mana uni ichiga kiritib ketaveraman. Tushunarlimi? Ikkinchisini yozamiz. Familiya bio yana chaqiramiz. Bitta metodni bir nechta uslubda qo'llayapman. E'tibor beringlar. Xo'p, yoshingizmiki? Yosh, yana bioni chaqiryapman. Keyingisi nima ekan? Tel bio. Kiriting so'zini yoniga yozganim yo'q, chunki tepada o'zi argument turibdi. Avtomatik kelib chiqaradi. Ya'ni bu yerda nima bo'lyapti? Mana u narsani sizlarga tushuntiray mana. Yana yaxshiroq tushunishlik uchun mana kommentariyaga olib tushuntiryapman. Mana ismingiz, mana uning ichiga nima bo'lyapti-da, tushunyapsizmi? Familiyangiz ham mana shuning ichiga nima bo'lyapti? Har birta yozib chiqqan narsangiz mana, yoshingiz, telefon raqam, ism, familiyangiz hammasi shu yozingga oid. Bitta yozingga yozib qo'yapmiz, xohlagan narsamizni kirityapmiz. Tushunarlimi? Davom etamiz. Yana nima so'rayapti? Mamlakatingiz. Davlat. Bio. Bunday qilaylik. Qayerliksiz deylik. Yoki mamlakatingizni desak, qofiyaga mos keladi nimadagi tepadagi kiritingga. Na qo'shimchasini qo'yamiz. Bo'ldi. Endi e'tibor beramiz.
Bitta 2 ta 3 ta 4 ta 5 ta bo'ldi. Bu yerda 6 7 8 9 ta qator ekan. Bu yerda 10 ta bo'lib turibdi. Aslida uncha farq qilmayapti degan narsa kirib chiqishligi mumkin. Lekin mana u narsani o'zi bilan bu yerda katta narsa yotibdi. Faqat hozir boshda uncha farq qilmagan bo'lib ko'rinishligi mumkin. Aslida bu juda seriyozli narsa. Mana bunday holatda ishlatganingiz minnatda yaxshi. Bu boshqa joylarda ham narsa kerak bo'ladi. Ya'ni metod ichiga faqat mana bu funksiyani qo'yib turib ishlash nima emas, boshqa narsalar ham qo'ysa bo'ladi. Shu metod biometodini yoki o'z qo'ygan bir ism orqali metod matematik ishlar yoki boshqa ishlarda ham nima qilsa bo'laveradi, rejalashtirib yozsangiz bo'laveradi. Xo'p, tushunarli bo'ldi. Hozir men programmani ishga tushirib ko'raman. Xo'p, nima qilaylik? Ruby define ismingizni kiriting. Misol uchun. Tushunarli, bu yerda men prosta video qisqaroq bo'lishligi uchun kodni cho'zmadim. Sizlarga uyga vazifa oxirgi qatoriga puts qo'yib turib, misol uchun print qo'yib turib, tepadagi har bitta nimani, danningni siz bitib turib, ismni nimasini ochib turib, keyin familiyani ochib turib, keyin yoshingiz, siz bu yoshdasiz deb turib buni kiritib turib, sizning raqamingiz bu deb turib, oxirgida to'g'rimi degan nima chiqarib beringlar. Xolos, men pastiga ifni if metodini ham qo'yib turib, nima qilsam bo'laveradi. Tushunarli bo'ldi deb o'ylayman, chunki bu yerda juda ajoyib nima berilgan. Men buni bu haqda, ya'ni define haqida Ruby guruhimizga ham tashadim. Videosini qilishdan oldin kimgadir so'zlar tushunarsiz bo'lsa, mana shu videodan ko'rib o'rganib oladi degan umiddaman. Agar kimga video problema bo'lsa, kanalimizdan ko'rsin ham bo'laveradi, shuni nimasini tashadi. Bugungi darsimiz shular edi. Keyingi darslarda ko'rishguncha sog' omon bo'ling.